Putin Ukrainadagi urushga aralashmoqchi bo'lganlarga tahdid qildi. Kimda-kim Ukrainadagi vaziyatga tashqaridan aralashib Rossiya uchun strategik xavf tug'dirmoqchi bo'lsa, zarba yashin tezligida bo'ladi. Bu haqida Rossiya prezidenti Vladimir Putin ta'kidladi. Agar kimdir Ukrainadagi vaziyatga tashqaridan aralashishni istasa va Rossiya uchun nomaqbul strategik xavf tug'dirsa, javob yashin tezligida bo'ladi. Bu masala bo'yicha qarorlar qabul qilindi degan Putin. Putin bunday ssenariy haqida maxsus harbiy operatsiya boshida gapirganiga e'tibor qaratgan. Rossiyaning javobi darhol bo'ladi va sizni tarixingizda hech qachon boshdan kechirmagan oqibatlarga olib keladi. Biz voqealar rivojiga tayyormiz deya qo'shimcha qilgan Rossiya prezidenti. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiyada buning uchun barcha vositalar mavjud. Putin shuningdek Rossiya maqtanmasligini ta'kidlagan. Kerak bo'lsa ulardan foydalanamiz deya xulosa qilgan Putin. Shu bilan birga u Rossiya Federatsiyasi Ukrainadagi harbiy maxsus operatsiya davomida belgilangan maqsadlarga erishishini ta'kidlagan. Bizning askar va zobitlarimiz Donbas ko'ngilli askarlari o'z burchlarini qahramonlarcha bajarmoqda. Oldinga qo'shilgan barcha vazifalar hal bo'ladi deb ishontirgan Putin. Eslatib o'tamiz, AQShning sobiq prezidenti Donald Trump, amaldagi prezident Joe Biden Putinning yadroviy hujumi tahdidlariga qattiq javob berishi kerakligini aytgan edi.